Bahçe gibi be. On tane ama yaxşı. O siz gene mi yaxşı? Pulim bolsa popta, dam olasan popta. Hop 90 bir. Mhm. Rizik urmuk. Mhm. 45 60. Ya ona qana veriyor. Siz hani başımı qatırmayız siz nağdı. Ya seriyor. O'rtoqli, sizlar bilan chestni gaplashamiz. Mashinam arenda. Bu mashinani har oy to'lash kerak. Shuning uchun sizlarni maksimal darajada kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qilaman. Negativ izlamaymiz. Qo'lingizdan kelsa prosta like bilan qo'llab-quvvatlanglar, bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Sizlardan pul-mul kerak emas, boshqa kerak emas. Prosta men buni buzish kerak har oy. Tushundingizmi? Demek. Assalomu alaykum dostlar, qadrdonlar sizlar bilan. Kamina kamtarim Zuhriddin va sizlar har doim videomni kanalim, ya'ni Zuhriddin official kanali tomosha qilyapsizlar. Dostlar. Video sallamasidan bilib olganingizdek, bugungi temamizda kineshkalarni o'raymiz. Takbir. Tema shunaqa, rostki, chotki hali bo'lmagan, odamning qo'li hali qo'l urilmagan temalarga doimgidek murojaat qilamiz dostlar. Shuning uchun maksimal darajada qo'llab-quvvatlang, videoni ko'ring, maza qiling. Rahmat. Oppa na. Salom alaykum. Charsu, nech pul berasiz? 10 ming bo'ladi. Ha, 10 ming, 15 ming. Shu ham kammi? Normalning bo'ladi. Rozi bo'l. Nomsiz, Allohga shukr, charchamasdi. Charchamas. Politkammi, charchama. To'g'ri gapmi o'zi? Ha, hozir to'g'ri yurasiz, keyin unga qaylasiz. Yaxshi, chorsida turasizmi, ishlaysizmi, ishga ketasizmi? Ishga ketyapman. Nima ish qilasiz? Keling, shuni sizga qura qoling. Hadi, qara. Sirling mandi. Yaxshi. Yaxshi. Potchi nima ish qiladi, potchi? Potchi bo'ldi. Unda nima yaxshi? U sizga nimaga yaxshi? Ya, o'zim aytdim-da. Ya, demoqchi bo'lganim, ishxonada ishlaysiz-ku, to'g'rimi? Ha, prosta sizga ko'rib turib sirasiz aytgan gapim. Ishxonada ishlab yurgan paytingiz gap otishmaydimi? Tushadi, do'g'ri. Potchi bo'ldingmi, tushadi mana? Hamma bilar. Dostlar, kazino o'ynamang. Bu yomon. Bundan hech kim boyib ketmagan. I boyib keta olmaydi ham. Chunki doim kazinoda kazino yutadi. Shuni esdan chiqarmanglar. Lekin shu gapni aytgandan keyin ham o'ynaydigan odamlar Telegram kanalimizga o'tinglar. Telegram silkasi opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Barcha o'ynaydiganlar bizi promokodlarimizdan foydalaning va 555% gacha bonusga ega bo'ling. Rahmat. Men hozircha prosta misol uchun Dostoyni odam uchrasa masalan deylik, gap otsa, boshqa qilsa nima deysiz? Donmadi, masalan. Bilmadim, men biz ham juda katta bo'lib qoldik, nima narsa. Bo'lmasa ham kerak. Dostoyni bo'lib qolsa-chi? Nima, misol uchun, baxt puldami masalan? Yo, pul qanchaligidanmi, nima deysiz? Yo'q. Baxt insonni qalbida. Qalbida. Ana pulni qanchaligidan emas. Yo'q. Demak, normalni topasiz. O'zingizga yarash. Ta mashina olmaqsizmi? Ta. Mashina ham bor edi. Mhm. Hozir. Shuning uchun ko'chani mashinasiga chiqishga majbur. Ko'chani mashinasiga chiqdim deguncha sizda kerak gap ochishni boshlash. Gap otishga mundoq babir yolg'iz ekansiz-da, misol yolg'iz. Nima, meni peshonamga yolg'izligim yozilib qo'ydi. Yo'q, hozir o'zingiz aytdingiz-ku, yolg'izman deb. Shuning uchun endi babir yolg'iz bo'lganingizdan keyin yolg'iz bo'lmasin. Yolg'izman demadim.
Pochiz yo'q bular dedim. Ochi yo'q dasiz-ku. Shunga endi gapirib turibman-da endi misol. Pochi vashi yo'qlar. Umuman yo'qlar. Yaxshi-ku. Bo'lmagan yaxshi-ku. Siz nimaga xursand bo'lasiz? Nimaga kulyapsiz? Yo'q, qarang, mana qarang. Shunday chiroyli qiz. Men ayoldimi? Ya'ni rostdan qizlarga o'xshab chiroyli. Lablari, turishlari, bir qo'rqitmish, ah deydigan bir qiz ekansiz-da. Shuning uchun pochcha bo'lmagani katta men xursand bo'lib ketganim. Men misol uchun dastoyni odam bo'lsa, katta menga o'xshagan, masalan, nima gaplashmaysiz-da, masalan, nima bir umr yolg'iz o'tmaysiz-ku. To'g'rimi? Qarang. Shuning uchun aytaman, naqa noto'g'ri tushunmay gapim. Yo'q, misol deb aytdim. Shunda ham hozir men sizga qanaqadir sevgi izhor yoki nimadir qilmadim. Bolam bor, men sizga unaqa narsa bilan qaramayman, gapirmayman. Bir, ikkinchidan. To'g'ri, yolg'iz yolg'izga hozir. Lekin agar mabodo hayotimda yaxshi inson. Dostoyni. Ammo shu dostoyni topganingiz, imoni bud. Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Agarda siz kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, O'zbekiston Moskva, Moskva O'zbekiston yoki O'zbekistondan Moskvaga pochta jo'natmoqchi bo'lsangiz yoki Moskva Rossiyadan O'zbekistonga pochta jo'natmoqchi bo'lsangiz, ushbu mashinada mana akam, shaxsan o'zim akam, Muqrotdin akam. Mana o'zlarini ham sekin videoga olib qo'yishim mumkin do'stlar. Aynan shu mashinada borib kelishingiz mumkin. Mana o'zlari ham shu yerda turibdilar. Qarochi, mana nima gapiring? O'zbekiston Moskva, Moskva O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha qatnaymiz. Xudo xolasa 38-chi rezdan keldik yaqinda. Inshaalloh xudo xolasa o'sha ancha o'rganib qoldik. Xudo xolasa og'riqlarni yengil qilamiz, xizmatingizdamiz, aytaverasiz. Xullas, ursa turing. Ketdi, bo'lishib qolmasin. Xullas do'stlar, pulni begona qilmaymiz. O'zim akam, yesli shito bemalol murojaat qilaverasizlar, ishonchli 100% chiroyli, o'zi ham takoy hazil husullar qilib borib kelasiz, zerikmay borib kelasizlar. Xullas kalom do'stlar, telefon qilinglar, mana nomerlar, WhatsApp, Telegram, prямой chiqsanglar ham bo'ladi, bemalol, farqi yo'q. Hammaga rahmat. Sog'insam. Bo'lsa, albatta turmushga chiqaman. Nega farzandlarim ham baxtli bo'lishga. Mani ham baxtli bo'lishga haqqim bor. To'g'rimi? Baribir yolg'iz o'tmaysiz. Shunaqa demoqchiman deb mana. Stop. Yaxshilik ancha bosiq ekansiz. Men hozir bunaqa gapirsam. Yo'q. Yaxshi, yoshingiz nechchi endi? Sir bo'lmasa. Keling, 18 yoshda bo'ldim. 18. Yaxshi. Voy. Qarang. Qarang, omadli ekansiz. Endi misol uchun hozir kim qizlar bilan gaplashgandan ko'ra kenechkalar bilan gaplashgan yaxshi. Nimaga? Emini kenechkalar bilan. Tushunmayapman. Chunki bu qizlar bilan rasvod qilasiz, qilasizda. Ertaga agar bort berib yuborsa, mabodo anu qizni endi qo'pol qilib aytaman endi o'zimizniki anaqa. Hech narsa qila olmaysizda, balki birovga tayyorlab, asrab bergan bo'lasiz, xolosda, birov uchun. Anu tegib ketadi. Sizdan boshqa hech kim menga tegmagan deb yeriga aytdi. Masalan. Alda. Ha, kenechkalar bilan bo'lsa, bular endi misol uchun bab kenechki bemalol bo'ladi, boshqa bo'ladi. U kenechkani ana ixtiyori qo'lida bo'ladi. Tushunasizmi? Ota-onasida bo'lmaydi. O'ziga o'zi xon. Ko'lankasi maydon. Bo'ladi, yo. Siz nani noto'g'ri tushunish tarafga hayollaringiz ketdi. Siz hozir gapirayotgan gapingiz noto'g'ri tushunishga boryapti-da. Ya, urushib yo. Men sizga mana bu opshik qilib aytib beraman. Masalan, opshik holatda. Ha, boshqalarimi? Ha. Boshqalarni opshik holatda. Mana shunaqa bo'ladi masalan. To'g'rimi? To'g'ri, hozirgi yosh bolalar ayniqsa yosh o'rtayik, yosh katta ayollarga o'xshagan. Negaki, rasvod qilmaydi haqiqatdan. Bu bir. Rasvod qilmaydi. Rasvod qilsa ham u nimadir ola oladi anu. Ana bilan tushunasizmi? Qarang, bu vaziyatdan foydalanish ham bu yaxshi narsa emas. Ikkinchidan, o'sha bolalar o'sha o'zini teng qatori yoki qizlarga o'ziga nisbatan mehr berolmayapti yoki yaxshiroq nazar tashlamayapti. Shuni hisobiga qizlar tashlab ketdi. Endi-da,
Rostu kim yürüdün ya kızlar ne var? Yok. Söyle attı. Sevgiyim, pürüyüm ama ben gibi pürkere değilim ya kızlar anca. Evet. Orası be. Lekin, şuna kadar değilsiz ki hazır. Yeminle uşa. Kızla yengil diye bu var diyor. Kendi işkele de var. Kendisi ağır basıldı bu iş. Şu da. Bana siz karın basıklı gizli. Basıklı gizli karın, şırırlı gizli karın. Bir kultum susuzdan zor getirdin yapıyorum. Sizi taşak bitken adam ahma var yani hapı olmayı. Doğrusu. Nemeki taşak bitken şunu da şuran çırali. Bir kirlişken kadda kalmadı bu şunu da bir kızı. Ben siz rengin karışken mi gördünüz? Yok. Ben kuzum rengi, ne tölke rengi. Uzi tam, ama yok vardı mı? Ya hazır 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 o. Şu ne kadar? Peki. Hazırlısı bir vartı manyak olmuşsun, boş hakini işgeli yapmıyor. Ya, siz çırap kaldınız, karasam gapırsam gapırmazsınız. Assalamu aleyküm, sen aleyküm assalamu aleyküm. Bir şey için ana, salamına karab aleyhi yanıcı. Şimdi ama bu yapar, git yap bana. Git yap bana. Git yap bana. Uzun katlansız. Şu cahini etmeyeyim, ben lakin Toshkent şehrini içiden Ben hemen gel, pop'tan mı? İşitken misin o kadar pop? İşitken. Evet. Pop. Pülin bulsa pop'ta, dam olasan pop'ta. Pülin bulmasa pop'ta. Ne makalasan? Ben de sanki pop mu pop'ta? Pop'ta. Şimdi ne makalayan bu? İşitken. Da. Nega gapirligin? Rasa xarakteriz ochiq bir yaxshi ayol ekansizlar. Rostana yosh allaqiligiz ham bormi? Ha, bir asabingizga tegsiz, yeb qo'yadi. Shuncha asabingizga tegdi. Asabingiz tegishi avval qaliga sabratsa ham qilganim yo'q. Naqa planim yo'q. Yo'q. Men sizni naborat ko'nglingizni ko'tarish niyatim yo'q. Men ko'nglingizni ko'tarish niyatim bo'lsa borki, atak asabingizga tegish niyatim. Может, o'zingizga tegish niyatim bo'lsa bordirki, lekin asabingizga tegish niyatim yo'q. O'zingizga ham tegib bo'lmaydi. Tushundingizmi? Lekin anaqa emas. Mana u kelayotgan svetofordan o'tdimmi, keyinmi? Oldiroq o'tdim. O'tdim. Shuna to'xtatasiz. Bo'ldi. Ketrina vashtam tanasan, o'g'li. Oy, mabdi. Mana bu rabochiy telefonim bordi, mana bu fonarlar bor, taqa. Показал ей весь мир и подарил. Ты не ошибаешь, как я вам сказал? Йок, это знаешь, что мы. Да. Ростан почах могу гена гелла лейген. Бартим. Именно, юашкина, узбашна када, алги, кадрге етадиген адамлаге яхши айолла чурамейді. Йо, бомасам, Yaxshi ayollarga yaxshi erkaklar uchramaydi-da, bir kam dunyo ha, shunaqa. Mana o'zingiz aytib turibsiz. Bir kam dunyo. Bir kam dunyo. Shunaqa deyma, qarang. Vol bo'lsiz-da, sinim. Endi men seniz yo'q. Sinim deyim, qoladi menga. Ya, sinim deyman-da. Mayli. To'xtang, svetofor. Ammo to'xtash ham mumkin emas bu yerda. Takansiz yuraversa ich kechgacha aylanib. Yo'q, men shu kelyapman. Bunaqa yuradigan odatim yo'q. Tak. Bay. Bozorda ishlaysizmi Chorsuda shunda? Bozorga chiqaman. Tijorat bilan. Oh, soqqani soqqa yuraman deng. Jaxsan. Yaxshi, adib berdi. Değil mi tanışı yani? Benim için ben bu svetoforu. Ben ne kadar? Böyle. Of course. Evet, evet. Kaptiği böyle ki. Doğru mu? Açtı. Çüçü tanışı, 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 tanışı. Hani? Biz yakışı mamlarla bir kıza kendisizdi. İsminizi ne maddeyiz? Aydın. Aydın. Aydın abi. Hani, hangi numarayı seçip gitmeyin? Numara. Ha?
Telefonlaşıp akasının yeri bulup yürüyordu. Hop, 91. Rızı gurmuş. Hı hı. Rızı gurmuş. Ya ona kadar veriyor. Siz bana hani başımı katırmayız. Ya seriyoruz mi? Hop, 91. Ne var? 500. 10. 10. Oldu. Siyaz doktoram. Hop. Toktayın, toktayın. Barmayın, barmayın. Karın. Ma, YouTube'dan bulu gel. Hop. Azı, ben de küçük kameramız var. Ne koyasız? Просто hazil bu. Dandan seriozni hazil takoy. Buni YouTube'ga qo'yvermasiz-a? Endi qo'yamiz-da. Agar men YouTube'ga qo'ysiz, siz bilan xafalashaman. Ya xafalashmaydi, nimaga? Siz bilan xafalashaman, YouTube'ga qo'ysiz degan bitta ma. Ya yozvermasiz, ko'rishib olamiz, lekin. Lekin yozuvchiman. A bo'pti, yozdim. O'z ehtiyot qiling. Patta qiz bo'ling. Baba koy aramız ortalığı videonu, tamam.